Salam aleyküm, hürmetli ictimai tarmaq kuzatıcıları, blogger Zahid Cumayev mən. Bugün mənə aprel ayımızda ahırgi günləri, 2022 yıl, mənə şu yangi yıldan anca münce işler oldu desek, mübalağa bu meydan. Xalqımızda, kolumuzdan kelgancha, mənə şu min blogger sifətdə halkın, ahalının muammolarını şu mütəsəddi rəhbərlərge və yuxarı turuvchi rəhbərlərge yetkizişki hərəkət qılıyıbmən. Və bir məsələdə oldun ham və bundan keyin ham iltimos qılıb qoyganman. Şu Özbekistan Respublikası Davlat Xavfsizlik Xizməti və Özbekistan Respublikası prokuroriga mening müraciətim və iltimosim mana şu öz himoyasiga olishlarini iltimos qilib chiqqanman. Hurmatli dostlar, mana yaqinda mana bir 2-3 gün oldin shu Do'stlik tumanidagi Chinobod mahallasidagi o'sha barak uylarini buzilishi masalasida bir bordim fuqarolarning iltimosiga binoan. Yo'q, bormasam ham bo'lmaydi, sababi men shu tuman aholisiman. Mana shu tumanning fuqarosiman, shularning qo'shnisiman. Endi meni to'g'ri qabul qilasizlar degan umiddaman, bormasam bo'lmaydigan masala va aholining muammosini ko'tarmasam bo'lmaydigan masala bu og'riqli nuqta. O'sha prezidentimiz aytganidek, og'riqli nuqtalarni yuqori turuvchi mutasaddi rahbarlarga yetkazishga blogerlar va jurnalistlardan iltimos va talab qo'yilgan. Mana shu masalada men yoritishga harakat qildim. Yoritdim. Men undan oldin nogiron ayollar, nogiron bolalar, oilasida muammosi borlarni yoritib kelmoqdaman. Ve aholini qiynab kelayotgan muammolarni yechimlarida shu davlat tashkiloti rahbarlari, mutasaddi rahbarlar, mana shu yuqori turuvchi viloyat rahbari, respublika rahbarlaridan so'rab kelganman. Ana endi maqsadga o'tsak, hurmatli do'stlar, mana shu bir qancha mana shu yangi yildan bir qancha narsalarni chiqargan bo'lsam, mana shu masalada menga nisbatan har xil uyushtirish ishlari boryapti. Meni ortimdan har xil tuhmatlar, bo'xtonlar, masxaba g'odarishlar ishlari olib borilyapti. Shu bir narsani aytib o'tmoqchiman, mana shu rahbarlarga, hurmatli rahbarlar, mana shu ro'za oyida Allohdan qo'rqinglar. I mana shu Xudo sizlarga jazosini beradi menga nisbatan tuhmat qilganlarga. Men bilan tirashish, tortishish, oldiram aytganman, bundan keyin ham aytaman. Foydasi yo'q. Sizlar men bo'lmasam boshqa bloger, chet mamlakatdagi blogerlarga chiqaradi ular. O'zlaring shu guvohi bo'lyapsizlar, ular xafa bo'lyapti. Va bu jarayonda shu sizlarga nimani aytayapti? Shu ular bizning muammomizni yechimida yordam beringlar degan mavzuni ko'taryapti. Nima uchun mana shu aholini muammosini yechish o'rniga murojaatlar har xil bo'ladi deganman oldinam. Og'zaki murojaat, video murojaat va yozma ravishdagi. Ushbu holat bo'yicha ular ham yozgan ham, video murojaat ham qildi. 4 yildan beri o'sha barak uydagilar, Chinobod mahallasidagi ayollar, fuqarolardan xullas o'shalar sarson bo'lib kelmoqda. Men bilan tortishgancha, meni qora qilgancha, o'shani muammosini yechinglar. Mayli, men ham yordam beraman. Yuring Zohidga birga yuraylik. O'sha yechilmagan muammolarda birga ko'raylik denglar. Bu men sizlarning fikrlaringizga to'g'risi tushuna olmadim. Sizlarning xatti-harakatlaringizga tushuna olmadim. Alloh balo meni shaxsiy mulkimga hujum qilyapsizlar. O'zbekiston Respublikasida mulk daxlsizligi degan narsa bor. Aynan mulk daxlsizligi degan qonunda sizlar mana shu aynan Chinobod mahallasidagi fuqarolarning uyini buzishda sizlar o'sha O'zbekiston Respublikasining o'sha tegishli moddalar, ya'ni fuqarolarni mulk daxlsizlik qonunini buzayotganlaringni aniq bilinib turibdi. Va mana shu o'tgan safar ham aytganman va bundan keyin ham aytaman. Buzishdan oldin ularga sharoit va imkoniyatlar qilib beringlar. Ular ham inson, O'zbekiston fuqarosi, prezidentimizning farzandlari o'sha. Biz ham shu prezident farzandimiz. Nimaga shu bizga mana shu ya'ni men o'zimda aytay,
Men bir narsani yoritsam, meni shu har xil mazg'avalar to'kishga, har xil mana shu chaplashlar harakat qilinyapti, tuhmatlar uyushtirilyapti. Lekin ularga nisbatan chora ko'rilmaydi. Nimaga? Mana meni shaxsiy mulkimga, mulkimga ham tajovuz qilinyapti. Har baloni bir balo deb yozishyapti, yo'q soliqlarni bor soliq qilyapti. Buni 35 million qarz deb o'rayapti. Jarayon shunday bo'lib ketyaptiki, bular nima deydi? Har narsadan qaytmayapti. Bloger eslaringizda bo'lsin, xalqparvar odam. Hurmatli o'sha rahbarlar, sizlar ham bir kun o'sha oddiy fuqaroga aylanib, bir kun o'sha muhtoj bo'lib qolganlaringda bizga o'xshagan bloger va jurnalistlar kerakligi bo'lishiga o'shanda amin bo'lasizlar. O'tirib olib hozir o'sha yuqori turuvchi rahbarlarga shu iltimosda chiqib bizlarni yomon qilgandan foyda yo'q. Siz shunday qiling, og'riqli nuqtalarni birgalikda bloger va jurnalist bilan yechishga harakat qiling. Nima foyda sizga o'sha narsani mana shu yashirishdi? Kasalni yashirsang, istimasi chiqadi deydi. Aholi dotlab qon yig'layapti, sizlar esa blogerga har xil narsa uyushtirishdan voraslar. Mayli, men bundan keyin chiqazmaylik deylik. Bu narsani chet mamlakatdan chiqarsa, sizlarga qanchalik yaxshi? Men hamisha murojaatlarni birinchi o'zimni shu tuman miqyosidagi kanalimga tashlayman. Ko'rib chiqmasa, Facebookga tashlayman. Yana ham ko'rib chiqmasa, YouTubega tashlayman. Sababi men ham nima deydi? Nomuchant shayton deydi. Men ham umid maqsadida o'sha davlat tashkiloti rahbarlariga, o'sha yuqori turuvchi viloyat rahbarlariga murojaat bilan chiqaman. Hali ham mana hozir ham aytaman, bundan keyin ham aytaman. Endi baxillik qilib, ayrim mana shu Do'stlik tuman matbuot kotibi maqta shu qaysidir tashkilotni maqtaydi deydi. Sen ham ishla, seni ham maqtayman. Men oldin ham aytganman, bundan keyin ham aytaman. Viloyat prokuraturasini maqtamay nima qilay? Men chiqargan murojaatlarni hal qilayotgan bo'lsa. Rostini aytayapman, viloyat ichki ishlari ham ishlayapti. Boraman, murojaatimiz qabul qilinadi, ishlaydi. Viloyat prokuraturasi ishlayapti. Davlat xavfsizlik xizmati ishlayapti. Nega endi aynan tumandagi, mana shu pastki bug'undagi rahbarlar ishlamaydi-da, faqat yomon ko'rsatish, o'sha blogerni qandaydir yo'l bilan bo'lsa ham o'sha yo'ldan urush masalasi ketyapti. To'g'risi yashirmayman, har narsa deb kelyapti menga. Har xil nima deydi? Meni shu yo'ldan olib tashlaydigan harakatlar bilan qilinyapti. Va ular o'ylayaptiki, hozir biz shu bo'xton qilsak yo boshqa qilsak, samosud qiladi deb. Yo'q, samosud. Qonun ishlamaydigan davlatda bo'ladi. Islomingda bo'lsin. Allohga shukr, bizda O'zbekiston yurtimizda, diyorimizda qonun ustuvorligi bor. To'g'ri, ayrim joylarda bo'lmasa, viloyat va respublikadan kelib joyiga keltirib qo'yadi. Men mana shu yuqori turgan mutasaddi rahbarlar, ular olijanob insonlar, vijdonli, yurakli, aholisini sevadigan tashkil va rahbarlar deb hisoblayman. Ular o'z xalqiga minnatdorchilik bildirib, mana shu xalqimizning farovonlik yo'lida juda ko'p xizmatlar qilyapti. To'g'risini aytayman. Lekin ayrim pastdagi tabaqadagilar, mana shu kechirasizlar, quyi bug'undagilar, mana shu ko'p narsada bir xalqni noroziligiga olib chiqyapti. Sizlar tushuninglar, mana shunday murojaatlarda biz o'z vaqtida topib, og'riqli nuqtalarni sizlarga yetkizsak, bu sizlar bizga rahmat deyishlari kerak. Hurmatli mutasaddi rahbarlar, hurmatli o'sha bizni yomon ko'radigan rahbarlar va tashkilotlar. O'sha bizni yomon ko'rishda emas. Sizlar bizga rahmat aytsalaring bo'ladi. O'z vaqtida o'shani topdingizmi? Rahmat. Soxtaga keling, o'sha joyda boraylik, birga yoritdingizmi? Va mana shu narsani kuzatib boring. Biz mana shu narsani bartaraf qilamiz deng. Va biz sizga minnatdorchilik bildiramiz. To'g'risini aytayapman. Tinimsiz minnatdorchilik bildiramiz. Mana viloyat prokuroriga, nimaga? Prokuratura xodimi hammasiga rahmat aytamiz. Mana Egiz buloqda ham viloyat prokuraturasi jonbozlik ko'rsatyapti. Viloyat ichki ishlar
jonbozlik ko'rsatyapti. Davlat xavfsizlik xizmati ham mana jonbozlik ko'rsatyapti. Sport ishlarida ham mana davlat xavfsizlik xizmati to'liq nazoratga olib sport nima deydi, rivojlanishida o'z hissalarini qo'shib kelyapti. Mana shu davlat xavfsizlik xizmati yoshlarni o'sha sportga qiziqtirish va sport olamida chiniqishdi. Mana shu davlat xizmati viloyat rahbarlari o'z nimasi otaligiga olib shu narsa ko'tarib. Nima ular bekorchilikdan qilyapti deb o'ylaysizlar? Yo'q, mana shu xalqni sevgani uchun qilyapti. Mana shu viloyat prokuraturasi ham, davlat xavfsizligi ham va ichki ishlar ham, viloyat ichki ishlari. Ha, tumandagilar bilmayman nimaga, mana shu bir narsani yoritib qolsang jon kuydirib, mana shu bo'xtonlar yurishgan, mana xabarlaring bor, meni oilamga tahdid qilindi bu. Tahdid deb hisoblayman endi men. Sababi opamni pul yeb qo'yganlikda aybladi. Meni har xil bo'xtonlar bilan aybladi. Va mana shu joyda kommentariyalarda meni odam o'ldirganlikda ayblayapti bular. Bu narsada og'ir, o'ta og'ir jinoyatlar bo'ladi. Bu o'ta og'ir jinoyatlar bilan ayblash bu jinoyat kodeksida belgilab qo'ygan tuhmat va javobgarlikka tortilishadi. Aksincha bu narsani mana shu tuman miqyosida ko'rib chiqilmasdan qolib ketyapti. Mayli, endi bu narsa xudo xolasa viloyat, respublika rahbarlari ko'rib chiqadi menga nisbatan qilingan ishni. Men unisiga bir narsa demayman. Lekin xalqning muammosini iltimos yechimini qilinglar. Men bilan ishlaring bo'lmasin. Men o'sha muammoni og'riqli nima qilay? Menga xudo qalbimga solganki men boraman. Ilojim yo'q. To'g'ri tushuninglar. Alloh suygan bandasigagina berar ekan ana shu fuqarolarni qiynalayotgan joyini ko'rib, ularga yordam berishga harakat qiling degan. Men o'sha hokim masalan bitta tuman hokimi minglab ishi bor, band bo'lishi bor. Barcha tashkilot rahbari o'sha og'riqli nuqtani ko'ra olmayotgandir. Og'riqli nuqtani borib o'shan bilan shug'ullanmayotgandir. Va biz o'sha narsani olib chiqdikmi? O'sha tuman rahbari barcha rahbarlari chaqirib, yuring paloncha aka, men bo'lishim shart emas. Qat'iy nazar, qaysi bloger bo'lishdan qat'iy nazar yo jurnalist bo'l, yuring birgalikda mana shu joyimiz haqiqatan ham bizda mana shu og'riqli nuqta, keling mana shu masalalarni yechimida birgalikda harakat qilaylik desa bu maqsadga muvofiq bo'ladi. U birovga bir narsani uyushtirib, bolalaring bor, xudodan qo'rqinglar. Ertaga shu bolalaring kim bo'lishini Alloh belgilab qo'yadi, sen qilgan tuhmatlaringga yarasha. Mana mulk daxlsizligiga yana qaytib o'tamiz. Mana shu 2 oy ichida tuman, Nusik tumanida bir qancha tashkilotlar menga nisbatan har xil narsalar qildi, meni mulkimga nisbatan. Har balo qilib ko'ryapti. Mulk daxlsizligi degan narsani bilmadim biz O'zbekistonda nimaga bunday qilinadi. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasida belgilab qo'ygan mulk daxlsizligi bor deb. Mulk daxlsizligiga umuman hech qaysi tashkilot rahbari teginishga yoxud uni tortib olishga yoxud uni bolardan bo'lmasga tekshiraverishga uni haqli emas. To'g'ri tushuninglar. Va bu bilan prokuraturadan iltimos qilaman, ana shunaqa holatlarda zudlik bilan va davlat xavfsizlikdan ham iltimos qilaman, zudlik bilan topib o'sha rahbarlarga nisbatan qonuniy chora ko'rilsa zo'rish bo'ladi va keyingi safar ko'zini ochib, moshtay ochib, bu O'zbekiston fuqarolarini mulkiga teginib bo'lmas ekan. Va mana shuning ortida O'zbekiston yana ham rivojlanadi. To'g'ri tushuninglar. Mana nogiron singlimiz chiqdi, Mahfuza. Uni ham har narsa dedi. U menga pul yordam bermadilar demayapti. To'g'ri tushuninglar, hech kimni boshiga solmasin ilohim kasallikni. U xasta. So'rayaptimi, ko'ngliga qarab qo'ying. Bo'ldi singlim, opajon, borib nima o'sha davlat xazinasidan berilayotgan narsa u. 1 kilo 2 kilo go'sht olib, bitta moyda olib, nimaga? Mana viloyat soliq boshqarma boshliqlari, boshqarmasi otasiga rahmat, mana roza kunlari deb birgalikda yurib, mana men bilan un tarqatdi. Otasiga ming rahmat, o'shalar duo qildi o'sha soliqdagi soliq boshqarmasi boshlig'iga va uning xodimlariga nisbatan tumandiki emas, Do'stlik tumandiki emas, viloyatnikiga. Sabab buni viloyat boshqarmasi qilindi va o'shalar duo qildi. Shunasizlar, men ko'pini yuragimdan o'tkazaman, qanday tushunasizlar bilmayman, men yuragimdan o'tkazaman. Yig'lab, mana shu qaltirab duo qilganlarni ko'rdim.
Mendagi mana videolarda Telegram'ga chiqaryapman. Yosh murg'akgina bolajonlar Zohid aka yordam bering deb chiqyapti. Men o'sha narsani rahbarlarga jo'natyapman. Ya'ni o'sha xayri ihson, saxovat pesha insonlarga yuboryapman. Ular mana shu narsani bizni bildirmang, bizni kimligimizni aytmang va siz o'zingiz tarqatavering. Alloh o'zi ko'rib turibdi. Alloh hamma narsani ko'radi. Kimga qanday savob tegishini men hiç kim yemezmende bunu yoganda. Ha oşa halat boyunca varca teşkilatlardan, iltimaslardan işte sahab, hayır peşe, yani ne diyor, sahabat peşe insan bulunlar. Bu ganimet dünya. Ganimet dünyada kolumuzdan ki gençe birbirimizge yordam kılıyor. Yomallıkta yomon narsa bu. Ve ahalinin ahir akıbat juda qattiq norozigarchiligiga ve sizler oşa ahalinin kargışı göçüle kalışlarız. Yap egasini topadi. Avvalambor o'sha bizda tinglab to'g'ri xulosaga borayotgan yuqori mutasaddi rahbarlarga mingdan ming rahmat va men yana aytib o'taman. Meni o'z himoyalaringizga olishlar so'rayman, chunki har xil narsa qilinyapti tashkilot rahbarlaridan. Har balo deb yozyapti, uyushtirilyapti. Ularda kamchiliklarini ochganim sayin ular har xil narsa uyushtirishga, tashkillashtirishga harakat qilinyapti. Demek ki bu joyda korrupsiya kuchayib ketgan, mana shunday holatlar bo'lyapti. Agar korrupsiya holati kuchaymaganda bu narsalar bo'lmasdi. Hammaga rahmat.